Barchaga assalomu alaykum azizlar, siz YouTube olamida Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda siz juda ham ajoyib video roliklarga ko'zingiz tushadi. Ya'ni O'zbekiston davlatida, O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunda bo'layotgan voqealar, ya'ni maktabdagi hodisalar va kino show biznesidagi hodisalar va ikkalasini taqqoslab ko'ramiz. Qay biri bizning aynan yoshlarimizga kerak, qay biri kerakmas. Albatta hozirgi kunda bu narsalar juda noo'rinlik bilan borib kelmoqda yoki nima desa bo'ladi, avj olmoqda. Siz ushbu video roliklarni ko'rasiz va siz men birgalashib bu narsani xulosasini chiqaramiz. Birinchi sizga qo'yib beradigan narsa bu aynan show biznesdagi, ya'ni o'zining auditoriyasini to'plagan, o'zining muxlislariga ega Luiza Rasulova. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. Luiza Rasulovani video roligi, aynan TikTok olamiga o'zining straничкасiga qo'ygan video roligi. Mana do'stlar, ko'rgan video roligingiz albatta madaniyat, ma'rifat yoshlariga mana shu nima deydi, o'rnak degan narsadan zarracha ham yo'q. Naborot fohishalikka chorlash desak ham bundan mubolag'a bo'lmaydi. O'zingiz ko'rganingizdek yopishgan yubka, qo'pol bo'lsa ham aytaman, mana hozir chiqqan yangi trekker deb bamperiga o'xshaydi. Xuddi shunday hodisa. Endi sizlarga ko'p gapirib buni nima dedi, har xil gaplar, so'zlar, har xil nalatlar qilgandan foyda yo'q, chunki shu kungacha shuncha odamlar qilyapti, bu esa naborot o'zini nima dedi, valnasida suzib ketyapti. Endi men sizlarga hozirda aynan maktabda bo'layotgan bu narsa bir necha bor takrorlandi, bir necha ming bor takrorlandi, hozirgi kunda ham xuddi shu holat takrorlanib kelmoqda. Ushbu video rolikni ko'rasiz. Nechi bu 66-chi qaror deymiz, to'g'rimi? 2018 yil 15 avgustdagi 666. O'quvchilarni chiqarib qo'yganman, bu ham qanaqa bo'lish kerak, ko'rinish qanaqa bo'lish kerak, hammasi. O'quvchilarni, o'quvchi maktabga o'quvchi formasida kelishlari. Sizlar darsga kirmadinglarmi bugun? Nega kirmadinglar? Sabab. Ro'molni kirgizishmadi. Sizdagi sabab, sizlarga ham shumi? Hani 226 maktab. Demek bu karar Vazirlar Mahkemesi tomonidan tasdiqlangan, hozir mumkin emas hujjatda kelish, to'g'rimi? Maktab ham dunyoviy bilim oladigan masjidga ega. Maktab ham halollikka, vijdonlikka, poklikka o'rgatadigan dargoh. Bilimini olib, darvozadan chiqqandan keyin bilim olib kelyapsizmi? Hozir xullas bular mana shu ro'molda kelgani uchun mana bu uchta qiz mana hozir kirgizilmadi darsga, to'g'rimi? Lekin diniy, misol uchun qarang, dunyoviy maktab deyapsiz. Mana do'stlar, ko'rganingizdek savol javob bo'lmoqda, hatto o'qituvchilarga ham aytibdi, nimaga aynan shu ro'molda kirgizmadingiz? Bu yerda har xil o'sha qanaqadir qonunlar, qanaqadir o'sha forma gapiryapti. Xo'sh do'stlar, bu narsa ham uzr juda ko'p marotaba takrorlandi, ko'p marotaba o'sha gap so'zlar nima deydi, har xil muammolarga duch keldi, lekinda bu narsa ham avjini olib kelmoqda. Lekin biz bu narsani gapirishdan, biz bu narsaga qarshi chiqishdan to'xtamaymiz, chunki biz qancha harakat qilsak bu narsa shuncha sekin sekin kamaya boshlaydi. Agarda biz bu narsaga shunday tek qo'yib ko'z yumadigan bo'lsak, aynan yosh kattalar, aynan o'sha davlat qo'mitasida o'sha qonun chiqaradigan yo boshqalar jim qarab turadigan bo'lsa, bu narsa avjiga chiqadi. Luiza Rasulova umuman xuddi Maksimlarga, xuddi ko'pchilik Rossiyada bilamiz, Olga Buzova degan aktrisa, ya'ni qo'shiqchimiz bor, PBSga. O'zingiz bilasiz qanaqaligini, biladiganlar biladi. Shunga o'xshab ketadi. Maktab esa xuddi shunaqasiga 15 yoshlilar xuddi Rossiyaga o'xshab 22 yoshga o'xshab ko'rina boshlaydi. Makiyaj, kalta yubka, balov, battar, xuddi shunday narsalar. Albatta biz bunday narsalarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz. Sizlardan ozginagina, kichkinagina likechani so'rab qolamiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Sanjar bo'ldi. Keyingi video roliklarda do'stlar ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.